Aytaymi? To'g'risi, ikki uch partiya bunaqa mol kelmaydi sizga. Shunaqa hamki, bu yilgi yilda bunaqa mol ko'rganingiz yo'q aka. O'zi belgili endi birinchisi yo'q. Siz ham gapni qizdiryapsiz, og'a. O'zi Shunaqa. birinchi partiyasi chiqdi. Mana Mana mollarni ham oyog'iga 2026 e'tibor yilda. bersin, karabkalar. Akalar, 100 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. 23 million 800 yo'q u. Ha. 23 million 500 ming so'm bo'ldi, ketdi. 23 Hamidullah million ko'p 500 so'ramadi, 300 ming so'mdan. Katta akalar mana. 23 million 500 dan mana 23 million 500 ming so'mdan mana katta O'zbekiston mavjudi. Mol narxini ham aytyapman, solishtirib, sifat. Akalar, mana ikkinchi So'mbek ikkinchi partiyamizga Ikkinchi aka puli yengil, o, o. ana buni qarang. Aka ucharlardan-da. Vashim. Oh, oh, oh. O, ana buni qarang. O. Alloh. Soniga 15 bosh, So'mbek 15 aka. bosh soniga akalar. Angus buqalar. Bor, bor aka, akalar. 49 million dollar bo'ldi. Mana mana shu. Qani ko'raychi bu buqalarni. Mickey Mouse'lar akalar. Medalarimiz 17 million so'mdan o'zi 20 bo'lsa million 500 ming so'mgacha. Umidjonga sotildi aka. 17 million so'mdan, ha? 20 million 500 500 mingga Ha, to'g'rimi? 20 million 500 mingga. Hammasini bir joyda bo'lsa aka, Shoxsiz to'p. 20 danga Gap xayrni yo'q, qilib beramiz barakasi. bularni. 20 danga. Xayrni. Akalar, zotli buqalar makoniga keldik-ku. Greenford. Greenfordimiz bu safar kamroq akalar. Mana Greenford tuxum boshlari, Semental, Angus, Mickey Mouse'lar. Hammaga assalomu alaykum. Baraka uz kanali ashaddiy muxlislari, e'tiborlanya bugun biz 2026-yil 5 yanvar hafta kuniga dushanba, biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchug'oy qishlog'ida, ya'niki o'sha optimchi nomeradan Rossiyadan shaxsan o'zi borib olib keladigan ukamiz Hamidullohni xonadoniga kelganmiz. E'tiborlanya, hozir necha bosh buqa kelganini ham hali so'raganim yo'q. Narxi qanaqa, hech narsani bilmayman akalar. O'zidan so'raymiz. Assalomu alaykum. So'mbek, yaxshimisiz? Hamidullo ukam, yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat, Allohga. Yangi yillar qutlug' bo'lsin, Sekin. hammaga omadli kelsin, ha? To'ppa to'g'ri aka, do'stlar. Bir yil bo'ldi Bir yil ko'rishganimizga bo'ldi. Hamidullo bilan. Shunday aka, xudo xolasa mollarda chempionlardan keldi aka. Chempionlar kelibdi Hamidullo. Qo'ng'irjin Vahshiy bugun ne yorug'liydonlardan qarang. O'ta polvonlar, yo, ha? Yuzga yuzlar, oyoqlarini qarang. Janavar. Hamidullo, bitta gap aytaymi? Aha. To'g'risi, ikki uch partiya bunaqa mol kelmaydi sizga. Shunaqa hamki, bu yilgi yilda bunaqa mol ko'rganingiz yo'q aka. O'zi belgili endi birinchisi yo'q. Siz ham gapni qizdiryapsiz, og'a. O'zi Shunaqa. birinchi partiyasi chiqdi. Mana Mana mollarni ham 2026 oyog'iga e'tibor yilda. bersin, karabkalar. Akalar, buni mollarni qaranglar. Ayiqlari, pilim buqalar akalar. To'g'risi, buqalarni men ortiqcha maqtamay, xalq baho beraversin. Xalq baho bersin, kelishsin, ko'rishsin aka. Molni Mazasini lekin любой olgan misol odam. sifat bo'yicha ham bemalol ko'rish olaveradi aka. Haqiqatdan Javob nomer beradi. один buqalar ekan. Akalar, Semental, Green- Greenford, Mickey Mouse. Mickey Mouse, Anguslar akalar. Mana mollar. Voy jonivorlar. Eng qizig'i aka, Bo'ylari eng kichkinasi ham 1.10 chiqsa kerak. 1.10, 1.20 shunaqa. 1.10, 1.15, 1.20 gacha. To'ppa to'g'ri. Xo'p, qiziq joyiga Eng keldik. qiziq joyi yashirga 200% javob beramiz aka. Ha. Xotirjam. Yashil kasaliga Yashil kasaliga yashil kasaliga javob bermaydi. Biz javob beramiz. Biz javob biz javob beramiz. Mollar ishonarli. Biz javob beramiz aka. Bo'ldi, gap Xotirjam. yo'q. Javob beradigan bo'lsangiz, javob berasizdan nima deymiz? Mollarga Yashil bo'lib ishonyapsiz. tuzalgan xotirjam javob beramiz aka. Akalar, yashil bo'lib Xotirjam. tuzalib chiqqan ekan bular o'sha Rossiya. Bemalol. Voy Karantindan chiqqan, jonivorlar. xotirjam. Hamidullo, Rasim aka. bu mollar haqiqatdan tanasi katta mollar ekan, ha? O'ta aka. O'ta bunaqasi kelgan yo'q qanchadan beri. Ichida bor hali quyug'i, suyug'i degan joyiga Yo'q, yo'q. suyug'ini Suyuq. o'zi yo'q ekan. Suyug'i Akalar, o'zi yo'q. Xo'p, endi Hamidullo, narx qanchadan boshlab beramiz endi? Narx navolamiz so'm aka 22 million so'mdan Aha. 25,5 million so'mgacha qo'yib beramiz. narx tepa. 22 million so'mdan 25 million 500 Keladi ming aka, zo'rini tanlab olaveradi 25,5 dan aka. so'm. 25 qilay o'sha tepasini. O'tib beramiz aka, Xudo xolasa. Xo'p, kim qo'ldi beri? Qancha o'tib beradi? O'tib beramiz, kelishaversin chiroyli. Aloqaga chiqsa 25,5 kami bor, ha? Kam bor, Xudo xolasa. Pasti ham 22 million so'm kami Xayrni bor, qilib ha? beramiz, xayrni qilib beramiz. Kami bor. Endi yana bitta narsada, so'mdagi Aha. xayr deganda endi odamlar har xil tushunadi, biz masalan ko'p o'tib berolmaymiz-da, Endi masalan. million million o'tib olmaysiz. Million o'tib berolmaymiz. Kerak bo'lsa xayrda aka, hali nima desa bo'ladi, 100 ming o'tib bersa ham ko'p o'tib bermayapsan deydi-da. Biz endi Ha. masalan buni molga masalan 28 million narx aytib, haligi odam kelganda 23 millionga sotish keragi yo'q-da. To'g'ri, Shuning uchun to'g'ri. real narx gapirib ketib ketaveramiz aka. Omon mollar ashi baquvvat ekan akalar. Molni sifatini bo'yga Sifat, solishtirsin. sifat akalar, sifat. Birinchi o'rinda sifat. Zotini ham Molda tekshirib. oyoqlarini ko'ryapsizlar, baquvvat. Hech hali ingichka oyog'i yo'q. Badaniga Mollar qaranglar. O Men past ko'rsatib turganim oyoqlari baquvvatidan olgan odam yutkizmaydi-da akalar, mana oyoqlarini ko'rsatib oldi. Mana mana mollarni keladi aka, zo'rini olib ketaveradi mana. Zorini 25 million so'mga qo'shsa olaversin. Qo'shsa olib ketaveradi aka. 25 million so'mga qo'shsa olaversin. Доставка larimiz O'zbekiston bo'ylab tekin aka. Bitta olsa ham muammosiz. Muammosiz. Bitta olganga ham, 10 ta olganga ham aka Hop, tekin. 65 boshni bir joyga oldim Deyda degan. 50 bosh so'm Ha, bu aka. mana shu Birinchi partiyada, partiyamiz birinchi partiyamiz 50 50 boshni. bosh ровно. Bir joyga oldim deganiga necha pul? Bir joyda oldim degan joyga aka Aha. hammasini u bo'lsa aka 23 million 800 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Aka. 23 million 800 yo'q u. Ha. 23 million 500 ming so'm bo'ldi, ketdi. 23 Hamidullah ko'p 500 so'ramadi, 300 ming so'mdan. Katta akalar mana. 23 million 500 dan mana 23 million 500 ming so'mdan mana katta O'zbekiston mollar mavjudi. olsan. Mol narxini ham aytyapman, solishtirib, O, sifatini Mickey liboyga Mouse javob. tag'i. Akalar, gapni eshitlang, shu joyga yashiliga ham javob beraman именно shu mollarga. Javob. Ko'ngilni to'q qilyapsizlar, kelaverasizlar, ha. Manzilimiz Olgan odam ham Farg'ona rasxod viloyati, qilmaydi, Ko'prik So'mboy tumani, aka. Chuvoq qishlog'ida. O'sha arzonchi Hamidulloh ukamizni xonadonida bo'ldik. Ay, jonivorlar. Mo, mo. Kelaveradi. Ay, jonivorlar. Barakasini bersin. Akalar, manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Puchboq qishlog'ida. O'sha Kelaveradi. optimchi ukamiz Mol kerak aka, Hamidullohni bu yerda hozir xonadonida 65 ta bo'ldik. molimiz bor. Yana Aloqa nechta uchun desa telefon mol qilib beramiz. nomerimiz Muammosi yo'q. 33 Moldan nechta 081 desa. 55 55 94 907 17 32 raqami yalog'iga chiqaverasizlar akalar. Muammo bo'lmaydi. Endi hozir birinchi partiya ham ko'rsatib oldik, ikkinchi partiyaga o'tamiz akalar. Angus buqalar. Bor bor aka akalar. 49 million so'mga bo'ldi. Mana mana shu. Qani ko'raychi bu buqalarni. Mickey Mouse'lar akalar. Maydalarimiz 17 million so'mdan o'zimizda 20 million 500 ming so'mgacha. Umidjonga sotildi akalar. Hmm, 20 million 500 500 mingga Ha, 20 million 500 mingga. Hammasini bir joyda bo'lsa aka Shoxsiz, to'q. 20 danga Gap xayrni yo'q, qilib beramiz barakasi. bularni. 20 danga Xayrni. Akalar mana ikkinchi So'mboy aka ikkinchi partiyamizga Ikkinchi aka partiya. puli yengil. O, o, o. Ana buni qarang. Vay Aka ucharlardan-da. Vashim. Oh, oh, oh. O, ana buni qarang. O. Alloh. Soniga 15 bosh So'mboy aka. 15 bosh soniga akalar. Uchadiganlardan ha. Hammasi buqa. Haqiqatdan vahshiy tetik ekan ha bular. O'ta ha? tetik aka. Xo'p, akalar, ikkinchi partiyamiz. Haydab qo'y. Bo'ylari biri 5 dan, biri 10 gacha akalar. Biri 5 dan, biri Voh, 10 gacha bu jonlar. partiyamiz bo'ylari. Bundan bug'urlar. Xo'p. Bularga ham aka yashirga 200% javob beramiz. Yashiliga ham javob ha 200% bular. javob aka, xotirjam. Akalar mana yashiliga Molni olib javob kelib, berish So'mboy o'zi aka, bo'lmaydi. karantinga qo'yib, Aha. yashirdan tuzatib olgan odam hali otangga rahmat deydigan qilib aka xarajatini yo'q qilib, chunki bu qolsa, ha? Yo'q bo'lib qolgan taqdir. Aha. Bo'l chalg'im. Masalan aka, masalan birov olsa ham, chunki bir bizdan olami, boshqadan olami so'rab olsin. Aha. Yashir bo'lib boshqa bo'lsa 1 million 2 million sarflaydi aka. Aha. Olgan odamga aka xarajati yo'q-da, Sarfini qilib qo'yganmiz. sarfini qilib qo'yganmiz. Faqat olish kerak, boqish kerak. Oladi maza qilib boqadi. Boqish kerak, shunday aka, nuqsi yo'q, xarajat yo'q. Doim bunaqa mard insonlar tovush qiyin hozirgi kunda akalar. Ketdi mana yashiliga ham javob degan joyiga. 15 bosh. ana, Ha, ana. polvonlar. Pandachalarda Maza qilyapti ya, 3 ta pandalar. pandasi bor. Semental, Gerenfordda chempionlardan. Shunaqa. Xo'p. Ukam, necha puldan boshlaymiz bu Xo'p, partiyani? narxlarni So'mboy aka 17 milliondan boshlaymiz. 17 million so'mdan 17 million so'mdan Boshlanadi. eng balandini 21 million so'mda qo'yib beramiz aka. Akalar, 17 million so'mdan 21 million so'mgacha akalar. Mana, mana. Bular ahdan bag'dan tushiramiz endi tevasidan. Endi So'mboy aka 17 million so'mdan bir bosh buqa chiqarib beraman. Aha. 17 million so'mdan mana mana shu buqani Mana chiqarib shu- beraman. shu Bir bosh. Buqachamiz. Men aka mana kerak bo'lsa 20 ta mol bor, 12 milliondan deb turib haligi telefon qilsa sotilib ketdi deb ko'tishini qilish kerak yo'q. Ha. Oddiy gap, Ha. ochiq gapirish kerak. Bor mana. Qolgan mollarimiz aka 18 million so'mdan 20 million so'mgacha ketaveradi. Astoydil sotiladigan 18 dan 20 gacha. Shunday aka. Mabodo kelib aka hammasini olsa 15 bosh 15 menga qol. bosh bir joyga olsa, Menga qol degan joyga aka 20 million so'mdan xayrni qilib beramiz, ketaveradi aka. Iya, akalar, 20 million so'mdan xayri ham bor. Xayrni ham qilib beramiz aka. 15 15 boshni bir joyga bo'lganda ham oldim desalar, dastavka O'zbekiston bo'ylab tekin. Dastavkamiz O'zbekiston bo'ylab Tekin aka. akalar, muammo yo'q. Bitta olganga ham, ikkita olganga ham, 15 tani olganga ham O'zbekiston bo'ylab dastavkasi qilib beriladi. Akalar, 17 million so'mdan 21 million so'mgacha narx qo'yildi. Xavfli vaziyatga kelgan joyiga xullas 20 million so'mdan xeyri bor. Xeyrini qilib beraman. Chiroyli qilib Boshini xeyrini qilib beraman aka. kelaverasizlar, O'ta akalar. chiroyli qilib. Gap yo'q. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Puchug'on qishlog'ida. O'sha arzonchi оптом chi yigit Hamidullohning xonadonida bo'ldik. Aloqa uchun telefon nomerimiz 33 081 55 55 raqamiga xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Hamidulloh, qo'lni bering. Yaxshi Iloyim niyatlar bilan. kelaversin aka. Xudo Baraka xohlasa 24 topsinlar. soat xizmatdamiz aka. Kelganda baraka o'zidan deyish esdan chiqmasin aka. Chiroyli qilib Katta beramiz. Xudo akalar, xohlasa. barakasini bersin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.